السلام عليكم. من بخارا شهر پرکرور فازیلوف جسور بولمان. من حاضر گنا اجتماعی ترماخلر ده شنا خبر چخده. بخارا شهر پرکرور یشرنگن حق ده معلومات لا ترخل مخده ده. من خیر گی یشرنم. من اوچ کندن بیان مراجعت خلیب. من ایت اپنم. من بخارا ده بابکین ده یشرن قشلاغ ده گی. اویم ده اترپ من شویردن مراجعت خلیب من. Mana xizmat tekshiruvi o'tkazayotganlar chaqirsa bormaganmishman. Men bormayman deb o'sha paytdan aytganman. Men bularni jinoyatda ayblayotgan bo'lsam, men bularni sinyat qilishni so'ragan bo'lsam, bular qaysi asoslarga ko'ra xizmat tekshiruvini davom ettiradi? Men aytganman, prezident administratsiya guruhi qilsin. Men o'shalarga borib hammasini aytib beraman. Ammo shu xizmat tekshiruvi o'tkazganlar mansab vakolatini suiiste'mol qildi. Mana shu narsa yasayapti, fabrikavat qilyapti, odamlarni noqonuniy chaqiryapti, tadbirkorlarni noqonuniy tekshiryapti deb murojaat qilsam, bular bu xabarlarni hammasi fake xabar. O'zlari bu yana bosh prokuraturani yangi uyini bu. Men ularga bironta tushuntirish bermayman. Mana menga ofitsial rasmiy chaqiruv yuborilsin, mana men Shirin qishloqda o'tiribman, hamma shu yerda, hech qayerga ketganim yo'q. Men ketish imkoniyatim ham bor. Edi Qachonla ketardim, ketsam. Mana murojaatim tushuntirish berishdan bosh tortdi, yashiringanmish, bunaqa narsalarni blogerlardan ham iltimos qilamiz. Odilona qilsin. Mana kim kelsa, men bilan suhbatlashmoqchi bo'lsa, mana men Shirindagi uyimda o'tiribman, Vobkent tumanida. Hech qayer ketganim yo'q. Ketmayman ham men. Men o'sha boshidan aytganman. Javobgar bo'lishdan ham boshqasidan qo'rqmayman. Bular javobgar bo'lsin. Administratsiya keladi, guruhasi keladi, men tushuntirishlarni beraman. Bundan tashqari, bular endi yashiringan deb o'zlaricha xabar tarqatadi-da, bu kelmadi deydi. Keyin qidiruv e'lon qilamiz deydi. Mana shunaqa o'yinlari bor. Asos bo'lish kerak. Hamma bilib olsin buni. Birinchi mana chaqirish kerak. Mana rasmiy menga povestka bersin. Men advokat bilan, blogerlar bilan boraman. Qani mendan havolat bo'yicha so'roq. U juda yaxshi bilamiz ularning o'yinini. Endi o'zlarini oqlash uchun yashiringanini ma'lum qilinmoqda, boshqa hech kim yashiringani yo'q. Men yashirinsam qanday xabar beraman har kim? Har bir mana oldingi, meni oldingi murojaatlarimni ham qaranglar. Men bir joydan faqat xabar berib yotibman. Joy aytganman. Men mana qishloqda uyimda o'tiribman. Shunaqa holatlar bo'layapti. Bularni sinyat qilinglar, administratsiya tekshirsin. Bosh prokuror bilan inspeksiya xodimlarini ustidan murojaat qilayotgan bo'lsam, bular yana meni chaqirib, mendan tushuntirish olish kerak. Men o'sha holatlar bo'yicha, o'sha faktlar bo'yicha men yozib beraman. Yozib beraman, aytganman, administratsiya kelsin. Qanday bosh prokuraturani hamma noqonuniy ishlarini aytsam, ular yana chaqiribman. Men ayblayotgan odamlarga borib tushuntirish berayim. Rasmiy chaqirsin. Kelgan guruhga hozir balki prezidentimiz Xorazmdalar, mana qaytganda o'zlari ham balki bu murojaatlarni eshitarlar. Mana aytganman, Nizomiddinov boshchiligida guruh kelsin, o'shalar bo'yicha ham tushuntirish beraman, qolgan tushuntirishlarni ham hammasini asoslab beraman. Yolg'on bo'lsa javob beraman. Bunaqa xabar tarqatishni bas qilsin bosh prokuratura. Buni aslamani tayida nima yotganini prokuratura bilaman. Hozir yashirindi deydi, keyin topilmadi deydi. Bu hammasi JPK talablariga mos bo'lishi kerak. Mana agar tergov qadar tekshiruv bo'lsa, mayli chaqirsin, borib tushuntirish beraman, lekin bularga emas. Men rasmiy bularga berishdan bosh tortaman. Hammasi jinoyat haqida gapiryapman, men ularni mansab vakolatini suiiste'mol qilishi to'g'risida gapiryapman. Endi yana shular bizni. Ular qachonlar bundan atsranit bo'lishi kerak? Nimaga ularni harakatini hech kim tekshirmayapti? Yana men murojaatimni beraman. Hech kim butun xalq bilsin, men hech qayerga qochib ketganim yo'q. Mana el avlodim hamma mana qishlog'imda yuribman. To'g'ri? Ishdan vaqtincha sinyat qilingan, shu yerda yuribman. Xizmat uyimda emas, chunki xizmatdan men bo'shatilganman. Men shu yerda qishloqda uyimda o'tiribman. Har xil fake xabarlar bilan o'zlaricha promotor olishni yoki mana bu bosh prokuraturani ma'lumotlari ularga xizmat qiladigan ba'zilarini ma'lumotlariga ishonmasliklari so'rayman. Hech qayerga ketganim yo'q. Ketmayman ham. Hech qayerga. Ming manga sharoit bo'lganda ham ketmayman. Men gapirgandan keyin qayerga ketishim mumkin? Men ketsam hamma gaplarim bir tin bo'ladimi?
Biz de hemen şu malumatlarını imkanı borçağı mı yoktu takip edin?